men doktor Boboyev. Bugun sizlar bilan bosh aylanishlari va uning asosiy sabablari haqida gaplashib o'tamiz. Bosh aylanishlari, demak, bosh miya ichidagi, ayniqsa miya ko'pirigi hamda uzunchoq miya sohalarida qon aylanishining keskin buzilishi hisobiga kelib chiqadi. Bu fan tilida distsirkulator ensefalopatiya yoki bo'lmasa vertebrobazilar sindrom nomlari bilan aytiladi. Boshda qon aylanishining keskin buzilishining ikkita asosiy sababi bor. Birinchi sababi bo'yin umurtqalarining qiyshayishi hisobiga undan o'tadigan umurtqa arteriyasining bukilishidan kelib chiquvchi bosh aylanishi. Ikkinchi turi esa miyadan chiqadigan, boshdan chiqadigan adashgan nervning qisilishi, tananing turli qismlarida qisilishi va u bilan bog'liq bo'lgan diafragmaning tonusi hisobiga miya ichidagi bosim o'zgarib, boshda qon aylanishining keskin buzilishidan kelib chiquvchi bosh aylanishlarga bo'linadi. Birinchi turdagi, ya'ni bo'yin umurtqalarining qiyshayishidan, ya'ni umurtqa arteriyasining bukilishidan kelib chiquvchi bosh aylanishlar odatda bemor harakatlangan yoki o'tirgan paytda kuzatiladi. Ya'ni harakatlanganda, demak, oyog'ida yoki tazda muammosi bo'lgan insonlar harakatlangan, o'tirgan paytda bo'yin umurtqalari qiyshayadi va undan o'tadigan umurtqa arteriyasi qiyshayishi hisobiga, bukilishi hisobiga boshda qon aylanish buzilib, bosh aylanish kelib chiqadi. Odatda bunday bemorlar yotganda bosh aylanish yo'qoladi. Chunki oyoq va taz yotgan payt ishtirok etmaganligi hisobiga bo'yin umurtqalari to'g'rilanadi va boshda qon aylanish tiklanadi. Ikkinchi turdagi, ya'ni boshdan chiqadigan adashgan nervning qisilishidan kelib chiquvchi bosh aylanishlar odatda bemor yotganda kuchayadi. Harakatlanganda, o'tirganda kuchsizroq bo'ladi va bemor yotganda juda kuchayib ketadi. Hatto bemor ko'zini ocha olmaydigan darajada bosh aylanadi. Buning sababi demak adashgan nervning qisilishidan kelib chiqadi. Uning qaysi qismida qisilish sabablarini joyini ko'rsatib o'taman. Agar bunday bemorlar og'iz bo'shlig'ini katta ochganda va jag'ini o'ng yoki chapga silishda 5 sekund davomida ushlab turganda bosh aylanish pasaysa, buning sababi chaynoq mushaklarining demak tonusi hisobiga boshdan chiqadigan adashgan nervning qisilishi va u bilan bog'liq bo'lgan til osti hamda miya diafragmasining tonusi hisobiga kelib chiqqan bo'ladi. Agar bunday bemorlar ko'krak qafasida chuqur nafas olib 5 sekund ushlab tursa va bunda bosh aylanish pasayadigan bo'lsa, buning sababi adashgan nervning ko'krak qafas sohasida qisilishi va u bilan bog'liq bo'lgan plevra gumbazi hamda nafas diafragmasi tonusi hisobiga kelib chiqqan bo'ladi. Agar qorin bo'shlig'idan chuqur nafas olib, qorni shirib nafas olib 5 sekund davomida ushlab turganda bosh aylanish pasaysa, buning sababi qorin bo'shlig'i sohasida adashgan nervning qisilishi va u bilan bog'liq bo'lgan nafas diafragmasi tonusi hisobiga kelib chiqqan bo'ladi. Agar taz sohasini qoringa tortib 5 sekund ushlab turganda bosh aylanish pasaysa, buning sababi demak kichik taz a'zolarida adashgan nervning qisilishi va taz diafragmasining tonusi hisobiga kelib chiqqan bo'ladi. Aynan qisilgan sohalar demak bo'shab chiqadigan bo'lsa, bu turdagi bosh aylanish yo'qoladi. Video ma'qul bo'lgan bo'lsa kanalga obuna bo'ling.